Assalomu alaykum. E, va alaykum assalom. Va alaykum Ke, o'g'lim. assalom. Yaxshimisizlar? O'tir. Ke, o'g'lim, o'tir, nonushta qilib ol. Yaxshimisan? Yaxshi ketyaptimi tayyorlanish? Ha, yaxshi. Ol, bolam. Kimyodan yaxshi tayyorlangin, xo'pmi? Xudo xohlasa. Tibbiyot universitetiga kirasan. Dada, men xususiy universitetga kirmoqchiman. Hamma maqtayapti. Sharoitlari ham yaxshi ekan. Yaxshi. Xususiy bo'lsa, yaxshi. Yaxshi o'ylabsan. Ha, tog'amni o'g'li ham xususiyda o'qirdi. Kecha qaysidir kanalda ko'rdim. Xususiy universitetlarimiz yana 50 taga osharkan. Yo'q e. Tog'am o'g'li yaxshi o'qigani uchun amaliyotga chet elga bepulga o'qishga borib keldi. Men ham harakat qilaman. Xudo xohlasa, grant kiraman, dada. Yaxshi.